Hoy barchangiz kanalga assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, ko'rib turgan avtomashinamiz sotiladi egalaridan. Hoy, bo'lsin, shuni sizlarga bir chiroyli video obzorini qilib ko'rsatib o'tamiz. Xarid qilmoqchi bo'lganlar biladigan bo'lsa, marhamat, ekranda telefon nomerlarni qoldiramiz. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lansangizlar, xudo xolasa bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Egalaridan bozor ko'rmagan avtomashina Cobalt. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zalasin deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'y, aziz obunachilar, mana sizlarga Cobalt sotiladi. Buxoro viloyati Peshku tumanida turibdi avtomashina. Xo'y, agar xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Hozir sizlarga chiroyli qilib video obzorini qilib ko'rsatib o'tamiz. Abelsovkalar o'zgargan. Xo'y, 4-chi pakalini metan gaz abezlari bor mana. Kondisionerlar bor, 2-chi pozitsiya mexanika korobka. Avtomashinamizning motor holatlari abezlar aytganimizdek bor. Diski 15 mi? 16 ekan. 16 razmerdagi Volkswagen Saka diskasi buni. Shumka bo'lmagan, tonirovka tortilgan. Oynalar knopka qilingan. Mana o'zi zavodskoy, chuqur kiydirilmagan, korobka mexanika, audio sistema bor. 95 ming yurgan. Avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Zapaska tushmagan, dam kirat, balon qulishlari bor, germetikalari radnoydan turibdi, metan gazlari bor. Xo'p, xullas avtomashinani sizlarga ostki qismlarini bir ko'rsatib o'taman. Mana yil 2019, yurgan 95 mingta kraskasi qanaqa? Polradno, ya? Pulni necha pul so'raymiz endi buni? 11 ming aka. So'ralish narxi 11 ming. Naqd pul bilan keladigan bo'lsak, ustiga savdosi bor. Xo'p, avtokredit qanday bo'ladi? Chiqsak bo'ladimi avtokreditga? Yo'q, naqdkami? Xo'p, telefon nomer? 99lik. 746 55 85. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p. O'zimizni qishloqda mashina. Cobalt. Mana shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, holati zo'r, kamchiligi yo'q. Umuman xarajati yo'q ha buni hozir. Olinadi, miniladi, tamom. Xo'p, agar ochirat olib bilsalar gaz solalar. Tamam, hayda verala. Marhamat, kimga agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, Cobalt idealni holatdagi